O'zimizda koronavirusni aniqlaydigan testlarning ishlab chiqarilishi boshlangani yaxshi, ammo oddiy fuqarolar ushbu testlarni qayerdan topishlari mumkin? Shahar va tumanlardagi sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazlarida navbat juda ham ko'p, qolaversa Toshkent shahrida ulardan ayrimlari karantinga ham yopilgan, chunki sanitariya xodimlarining o'zida ham koronavirus aniqlangan holatlar bor. Ushbu masalaga yechim sifatida endilikda joylarda koronavirusga test topshirish mumkin bo'lgan mobil klinikalar tashkil etilmoqda. Birinchi bo'lib Toshkent shahrida ana shunday klinika tashkil etilyapti. Poytaxtimizning Yunusobod tumanida ayni paytda mana shunday mobil klinikaning qurilish ishlari boshlab yuborilgan. Eslatib o'tamiz, u yerda test topshirish pullik. Yunusobod tumani Oloy bozor avtoturargoh hududida aholidan COVID-19 ga test olish va inson salomatligi hamda immunitetini tekshirish bo'yicha tibbiyot punktlari tashkil qilinmoqda. Ayni kunlarda esa hududga konteynerlarni o'rnatish ishlari boshlab yuborildi. Demak, hozir konteynerlarni ichiga kirib ko'ramiz. Patsient уже shu qabul xonadan o'tib, shu yerga bu kirish eshigi bo'ladi. Marshrutki shunaqa qo'yilgan, shtoba odamlar kelib orqaga qaytib yurmaydi. Masalan, kirgan patsient bo'sh kabinkaga o'tirg'izib, uni ham o'zi vrach eshigini ochib berib, o'tirg'izib, analiz olib, o'zi tashqariga chiqarib kuzatib qo'yish uchun. Bu yerdan kirish bo'ladi va bu tomondan chiqish bo'ladi. Bu tomondan chiqish bo'ladi, to'g'ri. Bu yerda уже vrach o'zlari, medsestralar o'tirib, qabul qilib joylashtirish uchun konteyner bo'linyapti. Xona, bu konteynerlar ichi qanaqa jihozlanadi endi? Ichkari teplashuma izolyatsiya sloydan keyin gipskarton ustidan yopiladi, keyin maslinli kraska bilan sifatli qilib bo'yaladi. Hammasi sampin bo'yicha, tribun bo'yicha, qoidalar bo'yicha saqlangan. Bunday markazlar Yunusobod tumanining boshqa hududlarida ham tashkil etilishi rejalashtirilgan. Ushbu markaz hududida aholidan COVID-19 ga test olish va uning natijalarini 24 soat mobaynida internet orqali olish imkoniyati mavjud bo'ladi. В нашем медицинском центре проводится забор анализ на ПЦР каждый день с 7 до часу, ежедневно включая воскресенье. Каждому пациенту присваивается штрих-код, который регистрируется и фиксируется в программе МИС. Для получения результата анализа пациенты будут получать в течение 24 часов через сайт interlab.us. В день мы можем принимать анализы более 1000. При себе необходимо иметь документ, копия паспорта. Тестларнинг нархи эса ҳар бир фуқаро учун 250 000 сом этиб белгиланган. Цена анализа формируется из цены реагентики, материалов, расходных материалов. И по себестоимости этого анализа по Ташкенту 250 000 считается средняя цена на сегодняшний день.